Nihalasa yaxshilaridan deganlarga shoqlardan sifatlari zo'r ekan, ha? Boshqachalar ekan, omad tinglar ekan. Aloqachi qo'rasizlar arzon qilib beriladi. Jublab olaman, ko'proq olaman degan shunaqalarni doras etib beriladi, telefon qilasizlar. Jonivorlarni turishlari ham zo'r ekan jonivor. Assalomu alaykum a'zolar, sizlar bilan Zohidulla Shovingoda sotiladigan bitta qizil o'lat sigirimiz, chiroqligidan, kuchligidan egalarga tiniq sigirimiz, keyin bitta oq qora bo'g'ozimiz bor, kunligi qolgan. Shularni ahvolini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tamiz. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib bo'linglar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga juma, muborak kun sanamiz. 14 iyun 2024 yil. Manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida. Uzoq yaqindan telefonlashib kelaverasizlar. Boshlayveramizmi? Bormi? Yaxshimisiz? Sizlar yaxshimi? Chachmayapsizmi? Salom. Nima? Xudo xolasa bular haligi dehqonchilikka o'xshagan mollar. Ancha oldin olingan deydilar. Ha, shunaqa bir kechkiligida olib kelingan. Kechkiligida. Ha, ham dehqonchilik bo'lib qolgan ekan. Boshlayverdi. Sinaqda boshlayverdi-ga. Nomerni aytinglar boshida. 90-lik. 90-lik. 160. 20-01 yetadi. Shu nomerlarga aloqasizlarga xudo xolasa arzon qilib beriladi. Telegram, WhatsApp bor. Bora Telegram, WhatsApp. Bor. Bir Telegram, WhatsApp. Bo'g'ozdan boshlar deyman masalan. Bo'g'ozni ish qog'oziga kunligi qolgan bo'g'oz ekan. Ko'p tursa sifati o'ta ham zo'r. Tishlarini rasmga oldik. Tishlarni birinchi ko'rsatib olsak, esdan chiqmaydi. Ikkinchisini tug'adi ekan-da bu. Ikkinchisini tug'adi. Mana shu bo'g'oz ichini hozir men o'zim oldim. Ikkalasini ham o'zim telefonimga mana 6-larini yoribdi. 6 kurak hali bo'lgan yo'q, endi bo'ladi ekan. 8-inchilari bo'zaytishi. Shu shuniki bo'lsa, keyin mana u sigirdikini ko'rib tursa 8 kurak. Katta-katta mana ko'rib tursizlar. Katta-katta 8 kurak zo'r ekan buni ham tishi. Boshlar deyman bo'lsam. Bo'g'ozdan ishqovozlarga bo'yi 1.30 chiqadi, ha? 1.30 tepasida. Yoki oshiroq. 1.30 dan kichkina yo'shmaydi. 1.30 bilan 1.35 atrofida chiqadigan bo'g'oz, lekin tapalaqligi o'ta ham tapalaq. Ikkinchisini tug'adi. Jonivor o'ta ham sifati zo'r. Kelishgan 20 tani tepasida xudo xolasa. Beraman? 20 tani. Ha, birinchisida yangi tuqqanda sog'magansizlar? Birinchisida yo'q, tanishdan olganmiz, sog'ilgan. Nechta sog'ishgan? 15 tani tepasi tushib kelgan. Bergan. 6ta 17 ta. Mol zo'r ekan lekin. Ikkinchisida xudo xolasa 20 tani tepasi beradi. Beraveradi. Beradigan molda xudo xolasa. Ma'lumotni aytib olib, keyin tashqariga yurish turishini ko'rpayamizmi? Shunaqa qilaveramiz-a, tashqarida. Chandir hali bor, bo'sh ekan-a. O'n yilinda ham o'zi yaxshigina solyapti, keyin molni yelindonligi ham o'zi ko'rinib turibdi, mol sifati o'ta ham zo'r, keyin yoshi ham yosh. O'sha molni o'ta ham ko'rkam, baquvvatligi ham yaxshi baqilgan ekan, eti ham baland jonivorni, sifati zo'r. Shahar boqamiz, xudo xolasa hali bir. Molni zo'r ekan-a. Yuvosh. Mol jonivor. Mol chiroyli ekan, ko'rkam ekan jonivor. Yo'g'onligi yo'g'on. Pulini ish pul endi. Yaqinroq qil. Yaqinroq qilib aytavering. Necha pul? 26 bersin, kami bor. 26 million. Dastavkalari bormi? Dastavkalari ichida qilib beraman. Vodiy bo'yida. Yo, O'zbekiston bo'yida. Qo'shnilarga ham beraveramiz, endi kelishgan holda. Kelishilgan holda. Vodiy bo'ylab shu narxlar ichida dastavkasi bor. Kelishsa O'zbekiston bo'ylab jo'natib yuborish iloji bor. 26 deyildi. O'zim chiroyli qilib olib beraman. 26. 25 kam bor desa bo'ladimi? Yo, 24 yarim, 25 naqa qilmadim, hali o'ylandim so'ragan. 25 kam bor. Kamini kelishiladi. Xudo xolasa sutni ham zo'r bergan, o'zi birinchisida ham, xudo xolasa bu ikkinchisini tug'adigan hozir payti. Kunligi qolganda bu odam? Kunligi qolgan. Taxminan. Uzoq bilan 4 kun, 3 kunda. 10 kunda tug'adi, xudo xolasa quyma tushishni boshlagan. Mol semizligi uchun ham quyma ichi sezilmayapti, haligi tushganligi, lekin tushishni boshlagan ekan. Molni eti boshi baland, 25 million so'm kam bor. Aloqa chiqyapsizlar, ikkinchisini tug'adigan qizig'i, birinchisida 16 ta. Men ba'zi eng ko'p 16 ta dedim, savolga dedim. Shunaqa. 16 atrof sog'ilgan. Hozir bu davlat ikkinchisida. Birinchisi tug'ishda bergan. Birinchisida. Ha, ishda. Hozir ikkinchisida jo'mas, bir 20 ta. Yomon, lekin zo'r. Beradinga ham o'xshayapti. Ko'rinishi zo'r. Yo'g'onligi anchalik yo'g'on. Baqishda ham o'zi yaxshi baqilyapti ekan, mana. Baqishi ham yaxshi baqilgan ekan. E'tibor. Aldamasdan parvarishni yaxshi qilsiz. Beraveradi. Mol ham aldamaydi, to'g'ri. Mol ham shunga yarasha beradi, xolasa. Yurish-turishini ko'ramiz. Shunda yana aniqroq ko'rib olasizlar, aloqa chiqib olasizlar. Navbat endi qizil olasidan olaman deganlarga, bu qizil ola nima desa bo'ladi, bu ham kuchli. Narigini ozgina bo'yi pastroq u. Bu ham beldorligi beldor ekan. Bolasini ovoz. Bolasini ovoz. Bu 3-chi bolasi? Bu 3-chisi. 3-chi bolasi, bolasini ham yanasining yo'shigan ko'rinishi zo'r. Kindillik bolasini ovozligi. Oma bolani ham dadil beribdi, ha? Oyoq qo'liga e'tibor bersalar, baquvvat. Nechi kunlik bo'ldi bolasi? Bolasi bugun 4 kunlik. 4 kunlik. Ovoz anchagandir-a?
Oğuz ancak değil, bugün dağılası acıraydı. Dağılası acıraydı, şimdi orası mı acıraydı? Tepelaki falan diyeyim, bu arada. Tutayları hem cahaydı. Ne oldu, tutayı hem cahaydı varken. Ne oldu, görünüşü hem zor. Sıfatı zor. Ama beldor hakem bol, hakiki beldor. Bu yan boğazlık hakem? Mollarımı hemen keçkiliğine geliyordu. Keçik boğaz ha? Keçik boğaz alıp, sütü bile alıp geleme. Sütürasınlar bu gene geldi. 5 ay tur olib kelib, sog'ib, bemalol narxini ko'rib, keyin yana parvarish qilinadi. Dehqonchilik desa ham bo'ladi, chunki olingan, ancha olingan, sinalib bo'lingan. Misol uchun yo'nalish shu yo'nalish bo'lgan bilan yaxshisini tanlab olgan, lekin mollar zo'r, u ham ko'rib turibsizlar, rangi ham toza ekan. Jonivorni ko'rkam. Nechta sut beryapti? Buni 16 ta, 17 ta bo'lsa, 15 taga. Bellar ham? Behizolar. 15 litrga. 16 17 beryapti? Hozir 16 17 o'g'izda beryapti. O'g'izda beryapti, jonivor, bu ham zo'r. Lekin molni to'g'risi, nimasi ular beldorligi ham e'tibor bersanglar, rangi ham zo'r, keyin sifati ham o'ziga yarasha chiroyli. Buningki ham sut qo'yib bo'ladi, qo'y ekan. Qo'y bo'lsa kerak endi. O'tgan safar sog'ilgan deyapti, qo'yilgan ham ana bo'lsa kerak. Molni sifati zo'r. Sraz yopishib qoladi, hali bir mog'ligidan. Ko'rinishiga gap yo'q. Puli nechmi bunisini? Yaqinroq qilib ayting, arzonroq qilib. Hayitli, hayit kelyapti, Qur'on hayit xolasi. Hayitli, hayitli yo'q bo'lsinchi. Aşta hayatlı basın. Ne çıkıyor? 22 verirsin. Kim bu? Kim bu? 20 desey bu lan. Bir insan onda gelişe aldı kendi bunu. Bu da orada. Gelin 20. 20 yarım değil misin? Bu lan mı? 22-23 lan hayat şey yaptı. Gelin bir sefer. Hayatlı basın. 20 yarım değil. Gelin sizce onları okuyun. Yani, Ali Orzan Payet'te okuyun. Kamina kelishlarda. Nima bo'ladi? Dastlabkasi vodiy bo'ylab bunda ham bor-a? 20 million 500 ming so'm mol zo'r. Tushib olgan joyiga. Dastlabkani sal uzoqroqlarga ham qilib beraman. Iloji bor. Toshkentga iloji bormi shu narxlar ichida? Ha, iloji bor-a. Toshkentga juplab olaman deganingiz, xudo xolasi shu narxlar ichida dastlabkasi bilan qilib beriladi. Agarda narigingga mabodo o'zini olaman deb o'ylanayotgan bo'lsa, to'g'ri berish kelishlaradimi? Kelishlaradi. Bunaqasi ham kelishlaradi. Xudo xolasi doim. Pullarini kelishib, hali haqiqiy vositalarni to'g'rilasa kelishaveradi. Keyinroq kelib turlar ham shunaqa chiroqlar bo'ladi. Ha, bo'ladi. Yaqin bo'g'oz. Hozir ham to'layapti. Tuqqan 2 yil 1 oycha bo'lib qoldi endi sotib boshlagani. Xudo xolasa navoz tug'almadi. Navoz tug'am, xudo xolasa. Nega? Ularni ham qayd etmayapti, urqqa qo'yilgan. Urqqa qo'yilgan ekan. Mol zo'r ekan lekin. Endi yurish turishlarini ko'rib olamiz. Odamlarni, mollarni. Oman sifati ikkalasi ham bir-biridan kuchli. Bu narigindan qizilorlardan ko'ra juda kattaroq u. Ikkalasi ham lekin sifati bo'yicha bir-biridanlik qolishmaydi. Kimgadir bu yoqadi, kimgadir narigini uni qaysi biri zo'rligini vaqt ko'rsatadi, lekin mollar zo'r. Nomerlar nechidi? 90 lik. 160. 20-01. Oson ekan yodlasam. 90 lik. 160-20-01 ga aloqa qilsanglar yoki Telegram, WhatsApp yo'nalishidan javob beringlar. Endi yurish turishlarini ko'rib olamiz. Sog'man beram. Aha, shundan boshlaymiz. Tashqariga chiqamiz-da ko'chaga. Xolasi mana yurish turishini birinchi bo'lib yana boradan ko'rib qo'yaylik, mo'ldi. Rangi tek toza ekan, lekin jonivordi. Xo'sh, sement alish qovodlarga ham yo'qadigan rang hisoblanadi. Keyin nima desa bo'ladi? Eski ashyo olaparoqda qizlolarda suti quyuqlik bo'yicha kuchli bo'ladi. Bolani ham zo'r baqal jonivor. Yurish turishlari zo'r ekan-a? Yurish turishlari zo'r. Garantiyali mollarda. Mol toza, bolasi ham dadil bergan, sifatli. Jonivor ko'rkam. Hamma yo'q joyida aloqa chiqarsizlar. Yangi tuqqanidan olaman, kuchligidan olaman deganlar ko'rsatsizlar. Pani toza. Bo'yi 130 ga yaqinroq chiqadi buniki. Shu 130 bor, bormasa kerak, narigi lekin 130 dan oshib o'xshayapti. Yurish-turishlari zo'r ekan. Telefon qilaverasizlar. Xolasi iloji bor. Jonivorni O'zbekiston bo'ylab borsa arzigulik ham sifati bor ekan, gapni ochig'i. Qayga borsa ham borsaligi yoqadigan darajada sifatli. Yurish-turishlari zo'r. Ko'rinishlari zo'r, tutalari ham mol. Bir so'z bilan aytganda hamma tomoni zo'r. Ko'z tegmas. Bolasi navoz, yoshi 3-chisi, tanaq mol. Mol zo'r ekan, mol hamma yo'q joyda ekan jonivor. Ko'z tegmas, mashalloh. Endi sog'lishlarni ko'ramiz bu molni. Xudo xolasa mana bo'g'ozdi, chiqvozlarga. Jonivorni yana buniki ham zo'r ekan. Bu ham zo'r ekan. Mol bundan yanagindan kuchliroq endi bu. Kattaroq. Sifati ham shunga yarasha jonivorda. Yurish-turishlari ham mana dadilligi dadil. Oma tanaqadan. Yoshlari yaxshisidan, tanaqlaridan olaman. Nima desa bo'ladi. Juplab olaman deganlarga ham yoqadigan. Aptoga chiqib qo'ying, aptoda aniq ko'rinaveradi. Sarqandda olib-olib yaxshi ko'rinib qolishi mumkin.
Yurtdishlar zo'r. Bo'g'oz bo'lsa ham to'g'risi tuqqan molga o'xshab yoki bemalo yuribdi to'g'risi. Ham eti ham baland. Yurtdishi ham zo'r ekan. Ayoq qo'li ko'rinishlari bironta joyda bir nuqsoni ko'rinmayapti jonovar ko'rsatmasin. Yurtdishlar ikkalasini ham zo'r ekan aloqa chiqarishlar zo'r qilib bellar. 91lik 160. Ha, 90ligi. 90lik 160. 90lik 160. 20.01 ga aloqa chiqarasizlar. Arzon qilib beriladi. Jonovar. Sigirni xolasi mana yidirib, sutini sobir. Hammasini sobir beramizmi? Aha, hammasini sobir beramiz. Hammasini sobir beramiz. Sutlarini, napollarini ko'rib olasizlar. Bo'g'ozni xolasi tuqqanda bemalol keladi. Lekin bo'g'ozni ham tutsang yaxshilab ko'rsatib, sog'layotib kelganda sigirni ko'rsataman keyin. Yumshoqqina. Bu ham cho'loq ekan. Bo'g'oz yelindiydimi? Aha. Shunaqalardan. Mol tutgan zo'r ekan, haqiqatda mol kelgan ekan. Men ham e'tibor beramanda, qolishingchiman. Aha. Molni ko'rish o'zi ham yo'q joyda. To'g'risi, sifati zo'r. Ham yo'q, yoshi ham zo'r jonivor. Mana sovuqda ham boshladik. Ikki tomondan sovuqsa ham bu boshligi zo'r ekan. Napollar zo'r ekan. Mana ikki tomondan sovilganda ham ko'rinishdan shukshi bir xilligi ko'rinyapti mana bu yerda. Ogan odam rahmat aytadi mollarni zo'rlasa. Zo'r ekan. Napollari ham zo'r. Yuvoshligi ham, ko'rinishi ham gap yo'q. Uzoqdan ko'rinishi ham zo'r. Aloqa chiqarishlar xohlasa, sog'lishlari napollariga menimcha osongina sog'aman deganlar yo'qadigan darajada yaxshi. Endi uzib turamiz. Ikki tomonda sog'ishyapti, xohlasa sog' bo'ladi, tezroq sog' bo'linganda xohlasa yana bo'ladi, yana ko'rsatamiz. Ikkita paqirga ikki tomondan sog'sizlar ham xohlasa turadigan darajada o'ta ham yubosh ekan jonovar. Mana xohlasa bo'ldik, sog' bo'ldik. Sog'lishlari. Ha, yuvoshligi zo'r ekan amonlarda. Yuvoshligi mana oxirida ham ko'rsatdilar. Ikki tomondan soqqanda ham tetiribdiki, jonivor mol soyatmi yo'qmi? Ikki tomondan soyatmi, bittadan soyatmi, umuman yo'q ekan. Bolasini ham ko'rsatishdi dadi. Bolasi. O'g'iz ekan-da, la. Ha. Usti shunaqa yotgan so'ngsa kerak endi. Mana shu kilosi yozilgan ekan, mana shu paqirga 10 kilo oladi deb yozilgan ekan. Endi litrga hisoblanganda 10 litrdan oshsa kerak, lim bo'lsa. Chunki kilo yozilgan. Usti yaxshi ekan. Usti zo'r ekan mana. Sog'lishlarni ko'rdinglar? Bolasi ham dadil. Bolasi ham turbichakni ovoz bo'ladi. Hozirda ham yelkanli ovoz. Bolasi kuchli, turbichakni kuchli ovoz bo'ladi. Inasi ham zo'r ekan jonivorni. Qo'yib bersanglar ham arzoradigan, sog'sanglar ham suti ko'p ekan. Xudo xolasa suti tugamaydigan. Suti ko'pidan olaman deganlarga mana sutlari ko'p, sifati ham zo'r. Arzon qilib beradi. 90lik 160 20.01 ga aloqa chiqarsizlar, Telegram, WhatsApp yozsanglar ham, telefon qilsanglar ham javob beriladi. Aka-uka qanday shurlarga videoni podlisa qilib qo'ysanglar, ammo chiroqlardan axtarayotganlarga o'ta ham ko'rkam chiroqli sigirlar, bo'g'ozlar ekan jonivorlar. Havas qilganlarga bu holasi beramiz. Ammo qatta shunaqa hafsalar bilan olib baqaman deganlar yo'qadigan darajada o'ta ham chiroqli sigirlarga. Sut yo'nalishi, sifat bo'yicha etidan keyin olishni sotishi bor. Hmm, nima to'g'ri? Shunalarning hisobini olib. To'g'ri kelaveradi. Yoshlari ham yosh. Qayga borsa shu yoshdagilar rasa olaman deganlar ko'p bo'ladi. Xulosa arzon qilib beradi. Telefon qilib sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammani chiroqchi Alloh baraka bersin. Uylaringizga beshikka yetib borsin. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Alloh baraka bersin, olganingiz, sotganingiz. Sog' bo'linglar.